Xudo xohlasa topishingiz mumkin. Mana Buxoroda yangi yil oldi, xudo xohlasa. Mana bizlar nimamiz tayyor bo'ldi. Mana yigitlar bizlarga shunday faiz degan yigit mana katta pomeshcheniye tayyorlabdi. Odam mana qabul qiladigan xonalarimiz bor, birodar. Nasib etsa Muraga borib kelganimdan keyin sherni qabul qilaman, xudo xohlasa. 10 kun atrofida yangi yil oldi. Yok yangi yildan keyin. Agar biror bir narsa kerak bo'lsa, masalan, insultga, tak, gepatitga, jigar sirrozga dorilar kerak bo'lsa, mana shu telefonga telefon qilasizlar, sherni olib ketasiz. Ya'ni yana buyragi yaxshi ishlamayotgan, mochevina kreatini baland bo'lib ketgan bo'lsa, bemorlar shunga murojaat qilishingiz mumkin. Bir katta filialimiz bo'ladi. Hozir manzillarni ko'rsataman. Mana shu bu yerda da birodalar Faiz oshxonasi yuqori ikkinchi tomonda. Mana shu Buxoro Ali Service to'g'risida. Yana tepada manzilni yozaman. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz birodalar. Duoda bo'lib turingizlar.